O'g'lim, man biron joyga borib kelaman buvingni oldiga, buving bor sopoqingni. Ha, bo'pti, boravering, ovqatlanib olaylik. Hop. Eh. Buvisi judayam, oppoq judayam sog'inib ketdi. Bobom qachon keladi, opoqim? 20 kunlarda kelib qolsa kerak. 20 kun больница da yotadi opoqisi. Больница qayerda edi? Ha, mana shu yerda edi. Mana больница. Opoqimni ko'rib kelay. Yaxshimilar? Opoqa, yaxshimisiz? Ha, yaxshiman. Ha. Yaxshi bo'lib qoling, opoqa. Xo'p. Voy, o'lay. Voy, o'lay. Turtni tekshirmoqchi ekan. Yo'q. Xullas, men ketaman. Uyimga ketsam ham bo'laveradi. Obunachilar, obuna bo'lmasanglar xafa bo'lishim mumkin. O'shaning uchun obuna bo'linglar. O'g'lim, yaxshimisiz? Ha, opog'im yaxshimi-ku? Ha, yaxshi. Maktabga olib borib kelaymi? Ha, yelkamgacha. Xo'p. Yelkamgacha qoldi. O'g'lim, o'tirib tur, xo'p. Ha, tata. Ana shu joyda tezlashtirib olaman. Ana. Xullas, shunaqa gaplar obunachilar. Man endi uxlasam ham bo'laveradi. Sandig'im ekan. To'g'ri. O'g'limni olib keladigan payt bo'pti. O'g'limni darsi to'g'risi to'shada uxlab yubordim obunachilar. Hozir o'g'limni olib ketsam bo'ladimi? Ha, yelkamga chiq. Maktabda katta ko'rinadi, lekin o'zi kichkina bolacha. Ha, shunaqaman. O'g'lim ikkitasiga yetkazib qo'ysam bo'laveradi. Bo'ldi. Yaxshi, yaxshi, o'g'limlar yaxshi. 20 kundan so'ng. 20 kun bo'ldi. Endi opoqimni olib kelsam bo'laveradi. 20 kirmoqchiman. Polizlar qo'shniga berib yuborgandim. G'alati tozalab qo'yibdi. Shunday tarzda borib olamiz. Mana больница. Dodi. Bo'ldi. Opoqa, yaxshimisiz? Xo'p, ketasanmi? Albatta olib ketaman. Ketdik. Xo'p. O'zi qishloqqa bo'lsam burningiz bekilmagan, g'alati gapirmaysiz. Bunaqangi gapirmang, bunaqangi gapirmaysiz. Qilib gapirmaysiz. Ha, man bobomanku axir. Nevaram yaxshimi? Ha, yaxshi. Ketazda uxlab qolgan. Bo'pti. Xo'p. Adashmasam bobomda bir gap bor. Bildiraymikin bobomni? Yo'q. Bildirmay qo'yavering. Nima qilyapsiz? Eshitsa просто boltamni. Voy. Man baribir buni o'ldiraman. Pulimni o'g'irlaganga o'xshaydi adashmasam. O'zimni tinchitib musiqasida o'ylayman. Shunaqa shaytonda. Bo'ldi. Bir shunday tarzda uxlab qolganim yaxshi, obunachilar. Mana shunday o'g'lim bilan shaxsni o'g'irlayman, pulni hozir uyga kirib turib uxlab o'g'irlayman. Mana shu yerda qangi mana bunaqa qilib, pullar mana qo'yat, pulim ko'p, jumrudlar. Terib olayotgan nevaram ko'rib qolmasin. Cho'ntarim deyarli kechqurun bo'ldi. Pulim yo'q, pulim bo'lsa sandiqdan tekshirdim, yo'q. Hali uni o'ldiraman, chunki man juda ham asabimni buzdi opaqim. Yo'q emas, bobom uni. Shunaqa desa ham bo'laveradi. Men shunday uxlayman hozir. Bo'ldi, o'ldirish payti keldi. Daymanam ham o'g'irlab uxlab yotganimda. Yo'q, o'ldirma, o'ldirma, yo'q. Deb mol. Popo. Ana o'ldi. Qalb ketmasam bo'ldi. Ular ko'rib qolmasin. Men har doimgidek kuydi. Mayli. Endi qotilga aylandim o'zim. Qotilga aylandim. Sizlar ham bo'pti, Yusufxon. Obunachilar, shu joyga chipirlab gapirganimga uzr so'rayman. Sizlar ham bo'pti, Yusufxon.